keyin bundan keyin oxirgisi alloh taoloni ajrim qiluvchi azobi keladi. Ya'ni ular Allohning zikridan falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay. Alloh taolo aytadiki, ular eslatilgan narsani ular unutgan paytlarida biz ularga hamma narsani eshigini ochib qo'ydik. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghta. Ular berilgan narsadan xursand bo'lib turgan paytda to'satdan uni ushlab qo'ydik degan. Qanday o'lganini o'zi ham bilmay qoladi. Shunday azob keladiki, hatto tavba qilishga ham ulgurmaydi. Tavfiq ham berilmaydi tavba qilishlikka. Chunki inson nima ustida yashasa, o'sha ustida o'ladi. Kim nima ustida yashasa, o'sha ustida o'ladi. Kim nimani ustida o'lsa, o'shaning ustida tiriladi. Bu Alloh taolaning sunnati bu. Alloh subhanahu va taolo hammamizga o'zi tavfiq bersin. Alloh aytadiki, "Falamma asafuna intaqamna minhum." Falamma asafuna, ya'ni ay aghdabuna. Ular bizni g'azablantiruvdi, biz ulardan o'ch oldik degan. Agar bu Fir'avn va uni ahli haqida aytilgan bo'lsa ham, bu butun qiyomatgacha insoniyat uchun bu qoida bo'lib qoldi bu. Allohni g'azablantirmang, Alloh taolo majid bo'lgan zot. Al-Majid bo'lgan zot g'azablansa, Allohni ushlashligi juda qattiq ushlaydi. Ya'ni inna akhdahu alimun shadid. Inna batsha rabbika la shadid. Inna akhdahu alimun shadid. Alloh taoloning ushlashligi alamlik azob. Alloh taoloning qahri qattiq. Ya'ni mana bularning hammasi Alloh taoloning Al-Majid ismiga kiradi.